axborot ah, tizimini semestrlar moduli orqali bakalavriat ta'lim yo'nalishlari va magistratura mutaxassislari o'quv rejalarining semestrlar ro'yxatini shakllantirish amalga oshiriladi biron bir o'quv rejani semestrlarni kiritish yoki shakllantirish uchun o'quv jarayoni o'quv reja menyusi tanlanadi hamda o'quv reja ro'yxatlarini ko'rinish oynasidagi mos o'quv rejaning semestrlar knopkasiga bosiladi shundan so'ng ekranda ushbu o'quv reja bo'yicha avtomatik ravishda yaratilgan semestrlar ro'yxati paydo bo'ladi chunki odatda semestrlar ro'yxati o'quv rejani yaratish vaqtida ko'rsatilgan semestrlar soniga mos ravishda tizim tomonidan avtomatik yaratiladi zaruratga qarab o'quv rejaga semestrlar qo'shilishi yoki undan o'chirilishi mumkin agar o'quv rejani semestrlar ro'yxati tizim tomonidan to'g'ri shakllantirilgan bo'lsa u holda faqatgina semestrlarni muddatlarini sozlash talab etiladi. hozirgi holatda ushbu o'quv rejada sakkizinchi semestr yetishmayapti ushbu semestrni kiritish masalasini ko'rib chiqamiz o'quv rejaga qo'shimcha semestr kiritish uchun semestr yaratish knopkasini bosamiz shundan so'ng semestr ma'lumotlarini kiritish oynasi yuklanadi ushbu oynadagi semestr maydoniga kiritiladigan semestr nomini tanlanadi o'quv yili maydoniga esa ushbu o'quv reja bo'yicha sakkizinchi semestr tegishli bo'lgan o'quv yili nomi tanlanadi bunda ushbu semestr yigirma uch yigirma to'rt o'quv yiliga tegishli hisoblanadi hamda ushbu semestr kiritilayotgan o'quv reja nomi tanlanadi hamda boshlanish sanasi va tugash sanasida esa ushbu kiritilayotgan sakkizinchi semestrning ikki ming yigirma uch yigirma to'rt o'quv yilidagi boshlanish va tugash sanalari ko'rsatiladi masalan ushbu sakkizinchi semestr ikki ming yigirma to'rtinchi yilning birinchi fevralidan boshlanadi hamda 2024 ming yilning 29 iyunida yakunlanadi demak ushbu semestr ma'lumotlarini kiritish oynasidagi barcha maydonlarga tegishli ma'lumotlar kiritib bo'lingandan so'ng saqlash knopkasini bosish orqali ushbu semestrni semestrlar ro'yxatiga qo'shamiz ko'rib turganingizdek sakkizinchi semestr semestrlar ro'yxatiga qo'shildi agar biron bir semestrning ma'lumotlarini tahrirlash talab etiladigan bo'lsa u holda mos semestrning nomiga bosiladi shundan so'ng ekranda paydo bo'lgan semestr ma'lumotlarini tahrirlash oynasidan semestrga tegishli ma'lumotlar tahrirlanishi mumkin masalan semestr muddatlari yoki bo'lmasa semestrning boshqa ma'lumotlari ushbu oynadagi tegishli ma'lumotlar tahrirlab bo'lingandan so'ng saqlash knopkasini bosish orqali semestrning ma'lumotlarini tizimga qayta saqlashni amalga oshiramiz ko'rib turganingizdek sakkizinhi semestr ma'lumotlari tizimga qayta saqlandi agar biron bir semestrni tizimdan o'chirib yuborish talab etiladigan bo'lsa u holda tizimda bunday funksiya ham nazarda tutilgan biron bir semestrni o'chirish uchun dastlab uning nomiga bosamiz shundan so'ng ushbu semestr ma'lumotlarini tahrirlash oynasidan o'chirish knopkasini bosish orqali semestrni o'chirib yuboramiz o'chirishni tasdiqlash uchun oky knopkasini bosamiz ko'rib turganingizdek sakkizinchi semestr semestrlar ro'yxatidan o'chirildi agar siz barcha semestrlarni nomlarini kiritib bo'linganligiga va ularning muddatlarini to'g'ri qo'yilganligiga ishonch hosil qilgan bo'lsangiz u holda semestrlarni yaratish va sozlash bilan bog'liq ishlarni yakunlash uchun har bitta semestrning tasdiq kalitini faollashtirish orqali ushbu semestrlarni tasdiqlab qo'yamiz ushbu tasdiq kalitini o'rnatilishi semestr ma'lumotlarini o'zgartirilishi va yoki o'chirib yuborilishidan himoya qiladi